o'lim hammamizni eshigimizni taqillatib turibdi. Odamlar o'lim haqida tasavvuri doim noto'g'ri bo'ladi. To menga yetib kelmaguncha o'lim ancha uzoq deb o'ylaydi odam. O'lim menga yetib kelmaguncha men o'limni uzoq deb o'ylayman. Hamma odamda shu xato bor. O'lim biz o'ylagandan ham yaqin. Yer yuzida haqiqat deb sanaladigan narsalar ichida birinchi o'rinda o'lim turadi. O'lim haqiqat. O'limni ateist ham inkor qila olmaydi. Ateist Xudoni inkor qiladigan odam o'limni inkor qila olmaydi. Nimaga? Bu haqiqat u. Biz o'limni podshoh bo'lamizmi, gado bo'lamizmi, oddiy inson katta bo'lamizmi, kichkina bo'lamizmi, har doim qosh bilan qoboqni o'rtasida ekanligini bilishimiz kerak. Kelgan paytida marhaban ya Azroil deyishimiz kerak. Ey jon oluvchi farishta, marhabo deyishimiz kerak. O'limni Allohning sevgisi bilan kutayotganlarga ne'mat ekanligini eslatib qo'yay. O'lim aslida go'zal, parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa edi, o'larmidi payg'ambar.